Urushasanmi patsonchi? Mana qarang bova, siz men kuchingiz yetmaydi, oldida to'g'ri kurashib bo'lgandirsiz, lekin hozir unaqa sanksiya edamasiz. Nima sen men qari demoqchimisan? Ha. Yetaymi? 30 yet. Men sen o'z qarligim Xotin dadam qani? Ama qaydan bilay? Chiqib ketgandi tez-tezlari. Men senga necha marta aytganman, darvozani yopib qo'ydim dada. Kim yoraman? Kim? Men qarang daday so'zini boshladi. Men qarang bu yerga odam urishaman desa urishirasanmi? Ha, yo'q men. Beraber qo'yib bacham shu bilan. Dada siz jinlamisiz, siz 90 dan 18 yoshsiz urib suyanganingizni maydalab tashlaydi, ha? O'tiga kiring. Endi qizini antim dema. Shu bachani urmasam bacham bu dunyodan o'tmayman. Qayerdan urasiz? Yaxshiman keldim. Bo'lmasa oyoqlaringizni sindirib joyingiz mayib etaydi. Jinni bo'lganmisiz urishib? To'xtang. Siz nima qilgan qizga gapiryapsiz? Navarangiz tengi. Yana yuzdan borsiz. Buket ko'tarib. Qarajin, jindiran qayerdan oldingiz? Bachalar spor o'ynadi. Gapira olmaysiz dedi, sizni davringiz o'tdi dedi. Astab, o'tgan qaydada davringiz? Men o'yradim u qizni. Mana esimizga yozibdi. Onangga uylan nasib bo'lsa. Ketdik. Astag'firullah tuva. Bu siz salto o'tolmaysiz. Salto o'tish uchun katta kuch kerak. O'zi bir oy o'zgardi bo'lsa. Tushunmadim. Sen meni qari deyapsanmi? Ha? Yo'q, salto o'tmasam bilan salto otishaman. Ot davay. Men kiyimdan otaman. Oting bor. Shunday otish kerakmi? Yana kim bilan spor o'ynadingiz? Ana u bacha salto ota olmaysiz dedi, o'tib ko'rsatdim. چشمای نازه